uchinchi trak nega tramvay turib qolmasin dedida shunday bo'lsa ham direktorning kabinetiga kirib telefon qildim gapiraveraymi rahmat bo'ldi dedi kapitan fojianing davomini leytenant sultonov aytib bergan edi uni ilgari ko'rganmidingiz ilgarimi o'ylanib qoldi munira keyin yelkalarini qisdi qaydam aftini ko'rolmadim qonga botgan yorilgan edi manavi ayolnichi kapitan saidovaning shahodatnomasidan katta qilingan suratni ko'rsatdi qani munira kapitan qo'lidan suratni yulib oldida unga qattiq tikila boshladi ko'rgandayman ha bir ikki marta ko'rganman chorsuvda tushgan edi bir ikki marta lekin qayerda tramvayga chiqqan bilmayman shu surat o'sha ayolniki voy munyira qo'lidagi suratni tashlab yubordi bechoraey judayam chiroyli ekan a ha u chiroyli ayol edi xo'p o'rtoq shayhiddinova hozircha xayr kapitan stol ostidagi qo'ng'iroq tugmasini bosdi sekretar qas kirdi eshitaman bu kishiga qog'oz ruchka bering o'rtoq shayhiddinova hozir menga gapirib berganlaringizning hammasini yozib shu qizga bering keyin sizga ruxsat munira kabinetdan chiqayotganda leytenant sultonovga duch keldi va cho'chib unga yo'l berdi salom salom dedi leytenant va unga qaramay yonidan o'tib ketdi xo'sh so'radi kapitan munira chiqib ketgach undan uyini topdim s beshda turar ekan erini ko'rdim kiyimlari g'ijim nazarimda kechadan beri yechinmagan har ehtimolga qarshi barmoqlarining izini oldim chekar ekanmi chektirdim sigaretni ekspertizaga berib kelyapman yaxshi sobir aka ya. labbay qo'qonga telefon qilish kerak ota onasi qo'qonda turar ekan o'ttiz uch qirq yetti o'likni qachon beramiz kapitan javob berishga ulgurmay sekretar qiz kirdi kapitan g'ulomov keldilar chaqiring xonaga harbiy meditsina formasidagi to'ladan kelgan ofitser kirdi tugatdik dedi u sultonovning ro'parasiga o'tirar ekan marhuma kecha kechqurun -ke soat yigirma to'rtlarda o'lgan yarim soatcha qiynalgan ikki joyidan ko'kragi va qornidan pichoq yegan boshiga o'ng chakkasi aralash og'ir narsa bilan urilgan bosh suyagining orqasi dars ketgan xullas haqiqiy qotillik la'nati urganga ham o'xshaydi badanlarida ayniqsa qo'llarida ko'kargan joylari bor yana bir detal marhuma fojiadan bir soat oldin konyak ichgan pleski g'ulomov gap tamom degandek tekshirish oqibatlari solingan papkani aliyevning oldiga qo'ydi eri kechqurun qayerda bo'lgan aliyev leytenantga murojaat qildi bu bilan leytenant qodirov shug'ullanyapti kapitan radiorubkani ilgagini ko'tardi menga starshiy leytenant ro'ziyevni olang ro'ziyev eshitadi o'rtoq starshiy leytenant tekshirish tugadimi tugadi bo'lmasa saidovaning buyumlari va tekshirish natijalari bilan mening oldimga kiring xo'p o'rtoq kapitan konyak ichgan deng kapitan g'ulomovga o'girildi ha 100 gramcha. demak yengil kayfi bo'lgan gavdasiga qaraganda uncha sezilarli emas lekin g'ulomov qoshlarini chimirdi ayol kishining shuncha konyak ichishiga biror sabab bo'lishi kerak ichirishgan demoqchimisiz bilmadim chiroyli ekan bironta bezori ketiga tushgan bo'lishi mumkin uni bitta deb o'ylaysizmi Har holda murdada bitta odamning izi hammasi yozilgan kapitan aliyev beixtiyor vrach qo'ygan papkani ochdi va protokolga ko'z yugurtirdi ha taxminingiz haqiqatga yaqin tajovuzga o'xshaydi mumkinmi kabinetga starshiy leytenant ro'ziyev kirdi bu qotmadan kelgan qoracha leytenant sultonov tengi yigit edi qo'lida temir quti mana buyumlari u qutini ochib buyumlarni ola boshladi zirak ko'zlari brilliant to'rt yuz sakson so'm turadi uzuk ko'zi yoqutdan bahosi uch yuz qirq olti so'm toshkentda faqat o'rdadagi magazinda bir yil oldin bo'lgan uch dona uchalovini ham sotib olgan odamlar ma'lum bu uzukni u qayerdan olganini aniqlay olmadik ziraklar rubindan shu yil bahorda olingan bu magazin boktan melenskiy ko'chasida tilla soat erkaklarniki bir yuz yetmish so'm sovg'a r saidovdan bu eri izoh berdi leytenant sultonov sumkasidan o'n uch so'm pul chiqdi davom etdi ro'ziyev qosh bo'yaydigan qora qalam upa oyna ro'molcha magazinniki tutilgan faqat o'zi tutgan keyin gazeta parchasiga o'rog'liq mana bu quticha ro'ziyev qutichani kapitanga uzatdi nima ekan bu uzukning qutichasi aniqladik quticha shu qo'ldagi uzukniki yangi uzuk ham yangi ikki kun bo'lgan qo'liga taqqaniga manavi nikoh uzuk oltmish to'rt so'm turadi kiyim kechagini olib kelganim yo'q kapitan aliyev marhumaning taqinchoqlariga qarab o'ylanib qoldi ha badavlat ayol ekan eri qayerda ishlaydi o'simliklar biologiyasi ilmiy tekshirish institutida javob qildi leytenant sultonov yaqinda kandidatlik dissertatsiyasini yoqlagan starshiy ilmiy xodim demak qotil o'g'ri emas ha gapga qo'shildi g'ulomov bu yo nomusga tegmoqchi bo'lgan odam yo ya... dalilingiz to'g'ri dedi kapitan o'likni bersak bo'ladimi agar siz ruxsat bersangiz morgga jo'nating menga kerak emas yaxshi ketsam maylimi marhamat kapitan g'ulomov chiqib ketdi xo'sh nima deysizlar aliyev yordamchilariga tikildi erini so'roq qilish kerak dedi leytenant sultonov boshida shuncha tashvish turganda ya, o'likni ertaga olib ketsa indinga ko'madi o'shandan keyin u bilan gaplashamiz hozir marhum kecha qayerda kim bilan bo'lgan kim bilan ichgan shuni aniqlaylik kelishdikmi kapitan yordamchilariga gap tamom degandek qaradi va ko'zlarini yumdi ha bu voqea ancha vaqtni oladiganga o'xshaydi hozir uning sabablarini taxmin qilish foydasiz hozir marhumaning kechagi har bir qadamini shoshmasdan zargardek aniq belgilab chiqish kerak edi xuddi shunday voqea kapitanning boshidan o'tgan olti yil bo'ldi shunga ha roppa rosa olti yil o'shanda u rayon militsiya bo'limida ishlardi toshmiyning orqasidagi madaniyat va istirohat bog'iga tutashib ketgan shanxay deb nom olgan pastak omonat uylar orasidagi jin ko'chalarning birida yosh bir ayolning o'ligi topildi o'shanda ham qotil uning hech narsasiga na nə taqinchoqlari na sumkasidagi talaygina pulga ayol oziq ovqat magazinida sotuvchi bo'lib ishlardi tekkan lekin ashaddiy dushman sifatida butun yerini qoldirmagan urgan bo'g'gan oxiri boshiga tosh bilan urib o'ldirgan bir oy deganda u topildi xuddi shu yerda fojia sodir bo'lgan joyda qo'lga tushdi sababi rashk ayol u bilan bir yilcha yurgan hatto yashagan keyin boshqa odam bilan turmush qurgan 20 yilga kesilib ketdi bu fojianing ham nimasidir shunga o'xshab ketardi yosh chiroyli ayol ko'p odam unga xushtor bo'lgan bo'lishi kerak lekin rashkmikin kapitan marhuma ishlagan institutga o'zi borib kelishni lozim topdi kabinetning orqasidagi dam olish xonasiga o'tib formasini grajdan kiyimiga almashtirdi da ko'chaga chiqdi uni yana bir narsa xavotirga solib qo'ygan edi u ham bo'lsa fojia yuz bergan joy chorsu toshkentning eng gavjum rayonlaridan biri nahotki hech kim ularni ko'rmadi kechki o'n bir bu hali juda kech bitta ham odam bu yerdan o'tmaydi degan gap emasku yo uning xayoliga yangi fikr keldiyu hozircha <hazırçı> institutga borishdan voz kechdi qayoqqa yurishini bilmay gazni bosib qo'yganicha buyruq kutib o'tirgan shofyor so'radi qaysi tomonga chorsuvga yur mashina u ko'chadan chiqib navoiy prospektiga burildi kapitan shofyor yonidagi mikrofonni olib tizzasiga qo'ydi eshitaman sekretar qizning ovozi keldi undan o'likni olib ketishlari bilan menga xabar qilishsin xo'p bo'ladi volga xadradagi fontanni aylanib o'ngga burilishi bilan kapitan buyurdi shu yerda kuting mashina tramvay parkining darvozasi oldida to'xtadi havo dim issiq asfalt ustida de suvdek jimirlardi ko'chaning narigi betidagi kabobxonadan tarqayotgan ko'kimtir quyuq tutun havoda buralib buralib qayoqqa ketishini bilmay serbarg daraxtlar orasiga o'zini urardi kapitan qora ko'zoynagini taqib shu tomonga o'tdida keng trotuar bo'ylab pastga chorsuv tomon jadal yurib ketdi uning hozir biron narsa aniqlash qiyin edi odam ko'p izlar toptilgan kecha kechqurundan beri necha marta suv sepilgandir lekin odat odat leytenant sultonovning batafsil hikoyasini eshitib aniq tasavvurga kelgan bo'lsa ham o'sha joyni o'z os ko'zi bilan ko'rish kerak edi mana bekat odam ko'p har xil odamlar birov ishga shoshilyapti birov bozordan kelyapti ikki qo'lida setka korzinka kapitan bekatga kelib na'matak oldida to'xtadi u katta sadadek shoh otgan tagiga 3-4 odam bemalol sig'adi yotsa ham bo'ladi ketmon ushlagan ikki mo'ysafit uning yonidagi elektr ustunni tagida gaplashib turardi kapitan beixtiyor ular qarshisiga borib sigaret tutatdi gaplashib turganlar unga parvo ham qilishmadi topiladi dedi bittasi og'zidagi nosvoyni na'matakka tupurib odam o'ldirarmishu topilmaydimi milisani o'zi bo'lib gapirasan a chilton e'tiroz bildirdi ikkinchi yoshrog'i kecha o'ldirgan bo'lsam o'ldirgan odam shu paytgacha mana mən deb turadimi allaqachon juftlakni rostlagan la'nati chilton laqabli kishi yana tupurdi qochib qayoqqa boradi tutiladi lekin men senga aytsam shunaqa odamni otish kerak emas nega hayron bo'ldi sherigi bo'yniga zanjir osib shotga bog'lab qo'yish kerak shu joyini ko'ra verib, ko'r bo'lsin boshqalar ham ko'rsin yaponlar shunaqa qilarmish men senga aytsam yo'g'e nima yo'g'e o'zim eshitdim cho'ntakka tushsa bir qo'lini uyini bossa bir qo'lini bir oyog'ini kesarmish odam o'ldirsa boyagiday o'ldirgan joyiga o'la o'lguncha bog'lab qo'yarmish bo'yniga zanjir solib zo'r ekan dedi sherigi soqolini tutamlab men senga aytsam davom etdi ikkinchi kishi sirli ohangda eski zamonda shunday qilar ekan bechora kim ekan eshitdingmi hech kim bilmaydi e mama rasul nima bir bebaxt odamning farzandida ota onasini qaqshatib ketdiku chinqirib tramvay keldi shu etib odamlar tushdi undan bekatdagilar ham shunday shu şu etib bir zumda uni to'ldirishdi mo'ysafidlar ham tramvayga chiqishdi chorsuv maydonida bir qancha vaqt suv butkasiga suyanib turgan yigit va kapitandan bo'lak hech kim ko'rinmadi kapitan chollarning ketib qolganidan ichida achindi va yana na'matakka qaradi shu tob trotuar bilan katta yo'lni ajratib turgan qalin ajriqning shunday na'matak qarshisida uch to'rtta singan shoxlariga ko'zi tushib qoldi xayoliga boya mashinaga tushayotgandagi fikri keldi uni olib kelib tashlashgan bo'lsachi shu xayol bilan singan shoxlarni sindirib ola boshladi hoy nima qilyapsiz qichqirdi orqadan qandaydir ayol ovozi kapitan o'girilib qaradi uning qarshisiga supurgi va hokandoz ko'targan etagini lippasiga qistirgan o'rta yoshli bir ayol shaxt bilan kelardi kap katta odam uyalmaysizmi buni o'stirguncha ozmuncha urindimmi kechirasiz opa sinib yotibdi kimdir bosib o'tgan bo'lsa kerak qarang shu yerda ishlaysizmi so'radi kapitan kulgisi qistab ko'rmayapsizmi qo'limda supurgi bir oydan beri shu yerdaman rahmatli kerimning o'rnida nechigacha ishlaysiz e ukam soatning tayini bormi bizni ishita işte? uyim sho yerda suv do'konining orqasida turaman bo'sh qoldim chiqib supurib sidiramanda Odamlarning insof yo'q ukam chekishadi shunday oyoqning tagiga tashlashadi bir qadam yur yashik qo'yib qo'yibman shunga tashla ro'para bozor keldi ketdi ko'p kechqurun ham chiqib turasizmi kechquruni bor ekanmin aytyopmanku bo'sh qoldim chiqaman deb ertalab ham kechqurun ham kechasi ham uyda nimayam qilardim kuzu kun bekorman kecha kechqurungi voqeani bilasizmi ana shunga kuyib yup turibman ukam kecha rahmatlik erimning qirqini o'tkazuvdim chiqqanim yo'q bir kun chiqmaganimga shundoq falokat yuz beribdi qo'yibdi o'ziz qayoqdan bilasiz men militsiyadanman dedi kapitan aliyev uyingizga kirsak maylimi jonim bilan ukam ovqat mahali bo'lib qoldi yuring aylanay uzilgan ajriq shoxlarini olib kapitan ayol ketidan yurdi ayol qancha qistamasin kapitan uyga kirmadi yo'lakda to'xtab cho'ntagidan munis saidovaning suratini chiqardi mana shu ayolni ko'rganmisiz voy shumi o'lgan ha ayol suratga diqqat bilan tikildi qaydam ukam hech eslolmayapman yaxshilab o'ylang sochi kalta qirqilgan qoraqosh qora ko'z uning yuzida shunday burnining uchida xoli bor moshdek keladi kecha qo'lida oq sumka ham bor edi bandi to'qima charmdan qilingan oq sumka oq basanushka oyog'ida tatiring tatiring oq sumka deysizmi sochi kaltaqirqilgan o'tgan kuni ko'rdimov chamamda kunduz kuni ha ko'rdim do'kondan suv ichdi men shundoq do'konning oldini supuryotuvdim ha o'sha aylanay o'sha ayol jonlanib ketdi yuzida xoli bor moshdekkina biram kelishgan menga gap otdi ham supuryapman ko'rib turibdi nega changitasiz xola deydi jahlim chiqib ketdi avvalo xolang emasman qoqindiq dedim keyin ko'rmayapsanmi dedim indamadi suv ichdi keyin nima qildi keyinmi tatiring tatiring keyin, tatirin, tatirin. keyin ketdi samarqand darvozasiga kirib ketdi sumkasini shunda ko'rdim oq sumka bandi to'qilgan biram ko'hlik o'ziga shundoq yarashib turuvdi yonida hech kim yo'qmidi yo'q yolg'iz edi tag'in bilmasam shunaqalarni aylanay qaramaymanda opa sizdan iltimos avvalo men bilan gaplashganingizni hech kimga aytmaysiz esimni yebmanmi ukam keyin yana bir o'ylab ko'rarsiz balki bitta yarimta bilan ilgari ko'rgandirsiz har holda o'ylab ko'ring bu juda muhim bir ikki kundan keyin xabar olamiz o'zim boraman aylanay o'zim kapitan boshini qimirlatib ko'chaga chiqdi har qanday jinoyat izsiz bo'lmaydi o'ylardi u xadra tomon yurar ekan ertami kechmi biron belgisi topiladi lekin qanday belgi gap ana shunda munis saidovaning kvartirasi ma'lum ish joyi ma'lum samarqand darvozaga uni nima yoki kim boshlab keldi ikki kun ketma ket shu yoqqa kelibdi nima bor bu yerda kapitan kabinetdagi oq qog'ozga hayolan yana bir belgi qo'yib qo'ydi u mashinaga o'tirganda shofyor hozir o'likni morgga olib ketishdi dedi kechga yaqin marhumaning biografiyasi unga ayon bo'ldi yigirma sakkiz yoshda qo'qonda tug'ilgan otasi ubaydulla xoliqov xizmat ko'rsatgan o'qituvchi hozir pensiyada onasi ishlamaydi qandaydir artelda urush yillari ishlagan atigi 2 yil asosan uyda 63 yili toshduga kirmoqchi bo'ladi imtihondan yiqilib hujjatlarini chet tillar institutiga topshiradi oltmish sakkizinchi yili institutni bitiradi bir yilcha qirqinchi maktabda fransuzchadan dars beradi keyin sakkiz oy inturistda ishlaydi bir yil ishlamaydi sababi noma'lum o'tgan yilning sentyabridan institutda fransuz tili kabineti boshlig'i bo'lib ishlaydi eri biokimik o'simliklarning eksperimental biologiyasi ilmiy tekshirish institutida katta ilmiy xodim ximiya fanlari kandidati asosan paxtachilik bilan shug'ullanadi yangi toshkent 2 nomli paxta sortlarini yetishtirishda qatnashgan hozir vilka qarshi qandaydir yangi preparat ustida ish olib boryapti bu institutda kim bor so'radi kapitan sultonovdan starshiy leytenant abdullayev u nima fikrda saidae katta olim va uning hozirgi ishi ko'p mamlakatlardagi institutlarni qiziqtirgan ba'zilarini hatto tashvishga solgan vilt faqat bizda emas aqshda ham paxtani kamaytirib yuboryapti durussizku jilmaydi kapitan to'g'ri keldi mamnunlik bilan javob qildi leytenant xo'sh kecha saidova qayerda bo'lgan saidova kecha soat o'n ikkilarda ishga kelgan javob qildi starshiy leytenant ro'ziyev bir soatcha ishda bo'lgan keyin kabinet kalitini bibliotekachi kampirga berib ketgan qayoqqa ketayotganini aytmagan o'zi to'rtgacha ishlashi lozim ekan uning qayerda bo'lgani noma'lum erichi eri, eri kecha 7 yettilargacha ishda bo'lgan keyin o'rdadagi tilla magaziniga kirib uzuk ko'rgan 3 ta ko'zlik brilliant uzuk magazinchidan ertagacha ushlab turishni iltimos qilib ketgan magazin yonidagi avtomatdan telefon qilgan kimga hamkasbi institutdagi laboratoriya boshlig'i hafiz abdullayevga undan pul so'ragan keyin uning uyi oldida pulni olib yana iziga jo'nagan soat sakkiz yarimda uni bir qo'lida katta portfel bir qo'lida to'rt ko'targan holda uyiga kirib ketayotganlarini ko'rishgan keyin ertalab leytenant saidov uyga borguncha bir necha marta ko'chaga chiqib kelgan juda tashvishli ko'ringan ha kechasi soat to'rtlarda qo'qonga telefon qilib qaynotasi bilan gaplashgan xotini yo'qligini aytgan hamkasbi bilan gaplashdingizmi ha uning aytishicha er xotin juda ko'p urushishar ekan kecha ertalab ham u uydan xotini bilan urishib chiqqan Ajralishga ahd qilganini aytgan qo'shnilari ham ularni yomon turishlarini aytishdi va ko'pincha onasinikiga qo'qonga ketib qolar ekan 3-4 kundan keyin yo eri yo otasi olib kelar ekan qo'shnilar onasini ancha koyishdi aftidan u xotin qizini juda yaxshi ko'rsa kerak albatta o'zicha har kelganda kuyovidan qo'shnilarga shikoyat qilar ekan hamma gapni pulga olib borib taqar ekan saidovning oylik daromadi ikki yuz oltmish so'm o'zinikichi to'qson sakkiz so'm nechta bolasi bor bolalari yo'q u istamas ekan hozirchi o'ttizga chiqay keyin der ekan tilla asboblari o'zinikimi ular yangi demak o'ziniki lekin qaysi pulga olgan noma'lum c beshta qachondan beri turishar ekan damkom raisining aytishicha bu uyni saidovga institut olib bergan oltmish to'qqizinchi yili uy bitishi bilan ilgari saidovlarnikida turishgan katta mirobod ko'chasi uy nomeri o'ttiz uch saidovning ota onasi bir singlisi bor singlisi turmush qurmagan otasi saidov muhammedov to'qimachilar kombinatida ishlagan sex boshliqligidan pensiyaga chiqqan onasi hakima muhammedova qirqinchi maktabda boshlang'ich sinflarga dars beradi kelinini u maktabga joylagan lekin u olti oygina ishlagan saidovaning singlisi muhabbat toshdo'ning filologiya fakultetida to'rtinchi kursda o'qiydi anvarjon siz hali saidovning uyiga borganingizda kiyimlari g'ijim yotmagan bo'lsa kerak dedingizmi ha sobir aliyevich leytenant sultonov o'rnidan turdi u yotmagan bu aniq o'tiravering u kechasi bilan xotinini qidirib chiqqan qo'qonga ham telefon qilgan sultonov jilmaydi qaynotasi qiziq odam ekan kelgani yo'q agar kelsa haydayman deb qizini so'kibdi de. yaxshi odam ekan dedi kapitan aftidan qizini yaxshi bilsa kerak aytgandek uyga kirganimda bufetdagi patnis ustida og'zi ochilgan pleski ko'rdim yonida ryumka ham turgan edi sizningcha menimcha u kechqurun uyda bo'lgan har holda yolg'iz ichmagandir taxmin qildi sobir aliyevich kim bilan ichgan balki eri bilan dedi leytenant shunday bo'lishi mumkin emasmi saidov ishdan kelgan xotini yo'q kutgan hayron bo'lgan xavotir olgan to'qqizlarda xotini kelgan qayerdan buni aniqlash kerak xo'sh keyinchi keyin yana urushgan urushgan hayron bo'ldi kapitan albatta ishonch bilan gapirdi leytenant sultonov kech kelgan xotin bilan kim urushmaydi buning ustiga ertalab janjal bo'lgan saidov ajralmoqchi bo'lgan hatto keyin yarashishgan saidov uzuk ko'rib kelganini pul topganini aytgan xotin shod u shod xursandchilikka ichishgan xo'sh undan keyin leytenantning farazini davom ettirdi kapitan ko'chaga chiqishgan tramvayga o'tirib chorsuga kelishgan piyoda borishlari ham mumkin vaqtlari ko'p qo'shimcha qildi leytenant shunday ham deb faraz qilaylik davom etdi kapitan chorsuvda er yo'q bunday bo'lishi mumkin emas ular o'z o'zidan chorsuvga borishmaydi keyin saidovning u bilan birga bo'lganligi bizga qorong'i o'ldirmoqchi bo'lsa nega endi chorsuvga olib keladi aytgandek kapitan sekretar qizni chaqirdi ajriq shoxlarning analizini olib keling sekretar qiz chiqib ketdi sigaretni tekshirdingizmi ha lekin undagi iz chorsuvdagi izlarga o'xshamaydi o'rtoq kapitan leytenant sultonov qoshlarini chimirdi saidovni so'roq qilsak bo'ladi hozir u qochib ketmaydi dedi kapitan va gapim to'g'rimi degandek ro'ziyevga qaradi ro'ziyev boshini qimirlatdi sekretar qiz kirib kapitanga qog'oz uzatdi hmm, o'ylanib qoldi kapitan ajriq xuddi fojia yuz bergan paytda bosilgan demak ular mashinada kelgan bo'lishlari mumkin faraz qildi leytenant ha tasdiqladi kapitan lekin bu ham tekshiruvga muhtoj xo'sh hozir biz nimalarga egamiz birinchidan kim o'ldirganligi ma'lum ular uzoq o'tirishdi kech kirib qorong'u tushdi sekretar qiz uyga ketish oldidan kapitandan ruxsat so'radi aliyev ruxsat berdi-yu, yana qator belgilar qo'ygan qog'ozi ustiga egildi bir kunda ular ancha narsani aniqlashgan marhumaning hayotiga oid deyarli hamma hujjatlarni to'plashgan edi rahim saidovning qanday odamligi ham uning hayoti ham asosan ma'lum edi lekin hali ko'p narsa ularning fojia yuz berganda birga yo birga emasliklari marhumaning o'ldirilishi sabablari qotil kimligi hali qorong'i edi kapitan bir narsani yaxshi bilardi qotil kim bo'lishidan qat'iy nazar o'z ishini ustalik bilan bajargan deyarli hech qanday iz qoldirmagan edi biroq bunday bo'lishi mumkin emas undan biror iz qolgan lekin u qayerda qanday iz bunday qilamiz kapitan o'rnidan turdi ertaga tramvayda yuradigan chorsuliklar bilan uchrashish kerak shayxuddinova qandaydir temiryo'lchi keyin to'qimachilar kombinatida ishlaydigan ayol yana kimlarnidir aytgan edi uni topib shu odamlarni surishtirish kerak xo'p men shug'ullanaman bu bilan dedi starshiy leytenant ro'ziyev bo'lmasa anvarjon siz saidovaning o'rtoqlari bilan shug'ullaning qachon ko'mishar ekan hali noma'lum dedi Sultanov. aftidan ertaga faqat bir narsani bilmayman xo'sh qayerga ko'mirishar ekan ota onasi qo'qonga olib ketamiz deb turib olishlari mumkin agar shunday bo'lsa qo'qonga xabar berib qo'yamiz xo'sh ertagacha xayr